Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Shodiya paxta egatidan chiqib shiyponga keldi. Madori qolmay yotib qoldi. Tong sahar och qoringa, tushlikka ham chiqmay ishlab holdan toygandi. Qornida og'riq zo'rayib borardi. Fermer ayol shiyponga kelib, bir chetda yig'lab yotgan Shodiyaning oldiga yugurib keldi. Ha, Shodiya qizim, nima bo'ldi? Ovqatingni ham yemabsan. Nega yig'layapsan? Xolajon mazam bo'lmayapti. Hozir tez yordam chaqiraman. Gulnor tez yordam chaqirdi. Birinchi yordamni olgach, Gulnor qizni uyga olib borib tashlamoqchi bo'ldi. Shodiya ko'nmadi. Ishlashim kerak deb turib oldi. Gulnor noiloj ishi bilan ketdi. Lekin qiziga Shodiyadan ko'z quloq bo'lib turishini tayinladi. Shodiyaning bu ahvolga tushish sababi oldindan boshlangan edi. Qaynonasi Halima fermerni yoniga olib, oilaviy bo'lib chopib qilamiz deb 5 gektar g'o'za maydonini ijaraga olib, ish haqini kelishib ketdi. Oldidan 1 million avans olib ketdi. Chopuk boshlanganda esa qaynota kelin ishga chiqib yurishdi. Qaynona nimjonligi sabab ko'p ishlay olmasdi. Kelin esa homiladorligini hech kimga ayta olmagan. Qaynona xabar topsa ham ishga yuboravergan. Ikki kishi shuncha joyni eplolmay qolgach, Gulnor e'tiroz bildira boshlagan. Boshqa ishchilarni yollab chopuqqa yordam berishdan boshqa iloji qolmagan. Uyda esa qaynona kelinga azob bergan. Sen chopuqni eplab chopganingda fermer boshqa odam solib choptirmasdi. Endi oladigan pulim kamayadi. Uylasanmi odamga o'xshab ishlasang? Ona, kuchim yetgancha ishlayapman. O't bosib ketyapti. O'g'lingiz yordam bersa bo'lardi. Qurilishda ishlaydi. Unga ham ish topib berganman. Avans olganman. Bitirmasa pulni qaytarib beramanmi? Ovozingni chiqarib o'g'limga aytsang, bahringdan o'taman o'zim. Bor, ishingga jo'na. Lommim deyolmay, kelin ishga ketmoqchi bo'lib turganda shoshirib yana baqir chaqir boshlagan. Kelin ayvondan chopib chiqib ketayotib, qoqilib yustuban yiqilib tushgan va o'sha yerning o'zida homilasidan ajralib qolgan. Ilojsiz qolgan qaynona kelinini kasalxonaga bir kungina yotkizib, qaytib olib chiqib ketgan ekan. Yaqinda bolasidan ajralib, hali bachadoni qisqarib ulgurmagan kelinni yana paxta chopig'iga chiqarib yuborgan. Kelin bechora shu sabab holsizlanib, shiyponda yig'lab o'tirganining ustiga Gulnora kelgan. Shunday qilib, 5-6 kundan so'ng g'o'zaga suv olish boshlanishi kerak bo'ldi. Shodiyaning yeri esa o't bosib, suv quyishning iloji yo'q edi. Shodiya, tezlik bilan chopiqni tugatinglar. Men suv ochishim kerak. Uydagilarni yordamga olib chiqsang bo'lmaydimi, qizim? Dedi Gulnora. Harakat qilaman, xolajon. U shunday dedi-yu, ma'yus tortib qoldi. Ketmonini olib dalaga kirib ketdi. Bir payt qayerdandir yig'i tovushini eshitgan Gulnor xushyor tortdi. Paxta oralab ketdi. Shodiya egat orasida yum-yum yig'lab o'tirardi. Gulnor yugurib kelib quchoqlab oldi. Ha, qizim, nima bo'ldi, ayt. Qistovga olgan sari Shodiya to'lib-to'lib yig'lardi. Oxiri o'zini bosib olib so'zlay ketdi. Ota-onam Surxondaryoda. Yo'lni bilmayman, keta olmayman. Ketay desam Sarvar akam juda yaxshi inson. Sevaman. Ikki o't orasida qoldim. Kelin bo'lganimga endi 3 oy bo'ldi. Shu vaqt orasida azobda yashaymiz er-xotin. Qaynonam qayerlardandir bizga ish gaplashib keladilar. Oldindan pul olib oladi. Bizni kuchimiz yetadimi u ishga, yo'qmi? Ishi yo'q. O'tgan hafta er-xotin kechasi birovni xom g'ishtini tashidik sahargacha. Kunduz yana chopiq. Erim, ukam uylansa chiqib ketamiz. Chida deydilar. Onamda nima qilaman? Majburman. Bir kuni pulga to'yib qolar deydilar. Beli og'riydi bechorani. Shunda ham qaynonam nima ish topsa shunga ketaveradilar. Bolam tushgandan beri mazam yo'q. Doktorga boray desam, ishlab pul top davolanasan deydi. Shunga kuchim yetmayapti chopiqqa. Sizdan iltimos, qaynonam bilmasin.
Gulnor o'ylanib qoldi. Nafrati oshib, borib Halimani urushmoqchi ham bo'ldi. Ammo Shodiyani o'ylab o'zini bosdi. Mayli qizim, sen uyinga ketmaginda damingni olib o'tir. Hozir kelaman, dedi-da nariroqqa borib, kim bilandir telefonda uzoq gaplashdi. Oradan yarim soat o'tgach, avtobus kelib to'xtadi va 20-tadan ortiq xotin-qizlar tushdi. Gulnor ularni yetaklab kelib Shodiyani egatlariga tushirdi. Kechgacha chopib bo'lishdi. Shodiya tushlik pishirishga yordam berib turdi. Kechga borib ish tugadi. Gulnor qizlarni yetakchisiga bir dasta pul berdi. U pulni darrov qizlarga taqsimlab berdi. Shodiya nima qilarini bilmay qarab turardi. Qaynonangga indama. Ertaga ham chopiqqa kelaver, dedi. Ertasiga Shodiyani olib rayon poliklinikasiga ketdi. Shodiya qo'rqqanidan titrardi. Qaynonam bilib qolsa uydan haydaydi, derdi. Tezda kelamiz qizim, xavotirlanma. Ko'rikdan so'ng ma'lum bo'ldiki, Shodiyada anemiya boshlangan. Bachadon siljib qolgan va ruhiy zo'riqish bor. Gulnor vrachlardan dorilar ro'yxatini olib, ularni sotib oldi. Gulnor Shodiyani shiyponga qoldirib Halimaning yoniga ketdi. Halima istar-istamas salomlashdi, lekin uyga kiring demadi. Nima gap? Keling. Uzr, sal vaqtim yo'qroq edi. Ko'p vaqtingizni olmayman. Keliningizning mazasi yo'q ekan. Dalaga tez yordam chaqirgandik tunov kuni. Kerakli dorilarini olib berdim sizdan besurob. Aybga buyurmang. 1-2 kun dam olsin. Dala ishlarini tugatib bo'ldi. Yosh narsa, kasal emas otday edi-ku. Ko'p olmadingizmi dori? Puli ham ancha bo'lgandir. Ish haqidan ushlab qolarsiz hali, ha? Yo'q, ushlab qolmayman. Sizga sal yordam bo'lsin dedim-da. Sizga ham osonmas. Soyadan chiqmay odam ishlatish osonmas axir. Gulnor jahl bilan mashinasiga o'tirib ketdi. He, ul, pulini bersang, o'zim ham olardim o'sha savil dorini. Halima darvozani taraqlatib yopib oldi. Uyga qaytgan Shodiya haqoratlar ostida qoldi. Oradan kunlar o'tib, Shodiya yana ishga chiqdi. G'o'zaning oxirgi chopig'i boshlandi. Yana o'sha ahvol. Suvga to'yib olgan begona o'tlar shiddat bilan o'sib borardi. Gulnor Halimanikiga yana bordi. Darvozani uning eridan qaytib kelgan qizi Anzira ochdi. Onasini chaqirdi. Keling, yana nima bo'ldi? Nozik kelinim yana kasal bo'lib qoldilarmi? Nos qilishi jonimga tegdi-da shu kelinni. Dalani o't bosyapti. Chiqib chopinglar. O'zingiz ham chiqing. Onam chiqmaydi. Kelinni nimaga olgan rohatini ko'rmasa. O'tgan safar ham bir to'da odam solibsiz. Hali pulini ham bermassiz. Ona, bu keliningiz ust tomon chiqib qoldi. O'sha so'raganda yordam bering deb. O'zim uchun chiqardim odamlarni. O'zaga rahmim keldi. Qisqasi, ishga chiqinglar. Gulnor qaytib ketdi. Ona bola kelishmadi. To'bora o't bosib borayotgan dalani ko'rib, Gulnor asabiylashardi. Qolganlar chopiqni tugatib, chekanka ishlariga o'tishdi. Gulnor yana bordi Halimaning oldiga. Befoyda edi. Agar dala toza bo'lmasa, bir tiyin ham bermayman deb qaytib ketdi. Ho, bermayam ko'rchi. O'sha kuni bo'shaysan fermerlikdan. Shartnomam bor. Qaytib ko'rmayin. Eshigimga kelma. Mayli, ko'ramiz. Kechqurun Halimanikida bo'ldi janjal, bo'ldi janjal. Joni xalqumiga kelgan o'g'li Shodiyani olib uydan chiqib ketdi. Amakisining uyiga borib yotishdi. Ertalab amakisidan pul olib, Shodiyani taksiga o'tkazib uyiga jo'natib yubordi. Ortidan o'zi borishini aytdi. Halima vaqtni o'tkazmay mahallaga va prokuraturaga Gulnorning ustidan shikoyat xati yozdi. Shikoyat mazmuni ishlatib pulini yeb ketganligi haqida edi. Gulnorni chaqirishdi. Tanbih olgan Gulnorni jahli chiqdi. Halimaga gap topib bera olmay qolganiga alam qilardi. Prokuror buni tushundi va "Opajon, qonunni bilasiz-ku. Dala holatiga qarab qonun asosida ish qiling. Shartnomasini pesh qilyapti-ku. Tushundim sizni.
Masalaning mohiyatiga aqli yetmagan Halima, "To'g'ri-da, mana shartnoma. Bu qog'oz bilan bo'ynidan bog'lab qo'yganman. Bermay qayoqqa borardi pulimni?" dedi. Bu gapni eshitgan Gulnor o'zini kulgidan tiya olmadi. Ertasi Gulnor qishloq xo'jaligi bo'limidan mutaxassisni chaqirib, dala holati bo'yicha akt tuzdi. Rasmga olindi. Halimaning shartnomasini ilova qilib, shartnoma shartlarini buzganlikda ayblab, shikoyat xati yozdi va uni ishga jalb qila olmasligini aytib yordam so'radi. O'sha kuniyoq IB xodimlari Halimani uyiga borishdi. Vaziyatni tushuntirishdi. Halima shartnoma tuzgan kuniga la'natlar o'qib chopiqni boshladi. Qarg'amagan odami qolmadi. Chunki quyosh ham bor kuchi bilan Halimani terga botirayotgandi. Qizi bo'lsa, alamidan yorilib ketay derdi. Arzimagan narsaga eridan arazlab kelganiga pushaymon bo'lib, zarda bilan ketmon urardi. Shodiya onasinikiga yetib bordi. Bor gapni aytib bergan edi. Onasi uni kasalxonaga yotqizdi. Davlat siyosati bilan hazillashib bo'lmasligiga ko'zi yetgan Halima qizi bilan yuvoshgina bo'lib qolgandi. Gulnor ishni tekshirib kelganda istar istamas chopiqni davom ettirardi. Shodiya uyiga yetib kelgach, uning ahvolini ko'rib, qizining bu kelishi bejiz emasligini onasi darrov sezdi. Shuncha olis yo'lga bir o'zi qanday yetib keldi ekan? Yana bir ahvolda nega bir o'zini yuborishdi? Shohista opa har tomonini o'ylab o'yiga yeta olmadi. Qizim bir o'zi kelgan ekan. Demak, bir noxush gap bor deya qizini uyga olib kirdi. Shodiya bir piyola choy ichgach, xonaga kirib dam oldi. Dadasining tovushini eshitgach, peshvoz chiqib salomlashdi. Kechki suhbatdan keyin Shodiya qaytib qaynonasinikiga borgisi kelmayotganini bildirdi. Bir ikki kundan keyin Halima qudasiga qo'ng'iroq qildi. Qizingiz yetib bordimi? Uyda masligimizdan foydalanib ketib qopdi-yu. O'g'lim ham jahl qilib o'tiribdi. Eshak semirsa egasini teparkan quda. Qancha asrab avaylaganimga bebosh bo'lib ketdi bu qizingiz. Tarbiya bermagan ekansiz qizingizga. Salom aliksiz hech narsa demang Halima opa. Avval kuyovdan eshitaylik. Qani u? Yo kelsin, yo telefon qilsin. Ungacha men bir narsa demayman. Anzirat onasidan telefonni tortib oldi da bobillay ketdi. Ha, Qudaxola, qiz bergan o'ylab gapiradi. Qiz berganning yelkasi qisiq bo'ladi. Qizingiz yuzimizni yerga qaratib ketdi. Bosh ko'tara olmay qoldik mahallada. Qorasini ko'rmaylik. Anzirat, o'ylab gapirsangiz bo'lardi. Shodiya hali yoshlik qiladi sharmandagarchilik qilishga. Ko'cha ko'rmagan. Senga o'xshab hali er ko'rmay chet ellarda yurib ko'zi ochilib kelmagan. Sen bilan emas, eri bilan gaplashaman. Shohista zarda bilan go'shakni qo'ydi. Qizini so'roqqa tutdi. Shodiya bor gapni aytib bergach qahriga mindi. Bu yoqda Sarvar ikki o't orasida qolgandi. Ketay desa onasi bir tomonda, ketmay desa xotini kutyapti. Ketsa oshib ketsin. Ortidan bormaysan o'zi kelmaguncha. Ona, men Shodiyadan ayrilmayman. Oraga Anzirat tushdi. Onamni gapi ikki bo'lsa chiq uydan. Opa, siz chiqing. Borib ro'zg'oringizni qiling. Pochcham qancha aziyat chekdi onam ikkingizni orqangizdan. Pochcham uylanib olganidan xabaringiz bormi? Battar bo'ling opa. Xotinimga til tekkizmang. Hunarlaringizni betingizga sog'liq qilish shart emasdir-a? Anzirat erining bu ishini shunday qo'ymasligini aytib ayyuhannos soldi. Ertasiga Sarvar otasining roziligini olib Surxondaryoga jo'nadi. Qaynonasiga vaziyatni tushuntirdi. Hozircha shu yerda yashab turishga izin oldi. To uy topilguncha. Hozirda ikki yosh birga yashab kelmoqda.